Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar va attestatsiyaga tayyorgarlik ko'rayotgan ustozlarimiz. Bugungi misolimiz kasrli hisoblashlarga oid, hisoblash mavzusiga oid. Buni maktab o'quvchilari uchun ham tavsiya qilsak bo'ladi. Uchrab turadigan savol edi, ayniqsa attestatsiyada demak tushish ehtimoli katta bo'lgan savollar sirasiga kiradi. Baribir attestatsiyada demak bitta hisoblashni berishini bilamiz biz. Hop, bu misolda ishlashimiz uchun buni tagma-tag qilib 2020 ni 2017 ga yoki 2010 ni keyin 2016 ga ko'paytirib, vaqtdan yutqazib o'tirmasligimiz kerak. Buni biroz osonroq yo'lini topishimiz kerak bo'ladi. Hop, osonroq yo'li quyidagicha bo'ladi. Ya'ni umumiy ko'paytiruvchini qavsdan tashqariga chiqarib olish usuli bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. 2016 ni bizlar demak 2020 bilan bog'lay olamiz. Demak bu quyidagicha bo'ladi, ya'ni 2020 ko'paytirilgan 2017 ayrilgan 2016 ni 2020 qo'shilgan 4 shaklda yoza olamiz. Sababi minus 2020 plus 4 demak minus 2016 ni beradi. Hop, maxraj nesi o'zi? 2010 ko'paygan 2016 qo'shilgan 2. Endi bu yerda bizada agar mabodo mana bu yerda qavs qo'yadigan bo'lsak, umumiy ko'paytiruvchi bor. 2020, 2020. Mana shu 2020 ni, demak, qavsdan tashqariga umumiy ko'paytiruvchi sifatida chiqarib olamiz. 2020 shaklida. Qavsni ichida demak, bunda 2017 ayrilgan, buni o'zida demak bir qoladi. Ya'ni ko'paytirib chiqadigan bo'lsa 2020 ni 2017 ga ko'paytiradigan bo'lsa 2020 ko'paygan 2017, 2020 ni 1 ga ko'paytiradigan bo'lsa 2020 ni o'zi demak yoyilgan holatda kelib chiqadi. Va qo'shilgan 4. Maxrajni yana o'zi 2010 ko'paygan 2016 qo'shilgan 2. Hop, endi qavsni ichini hisoblay olamiz. 2017 dan 1 dan olsa 2016 qoladi. 2020 ko'paygan demak 2016. Hop, qo'shilgan 4. Maxrajda demak 2010 ko'paygan 2016 qo'shilgan 2 ni o'zi yuradi. Endi 2020 ni 2020 ni 2 ko'paytirilgan 2010 shaklida yozishimiz mumkin. Ya'ni 2020 ni o'zini 2 ko'paytirilgan 2010 shaklida yozishimiz mumkin. Ya'ni ko'paytirilgan buni o'zi demak 2020, buni 2016 qo'shilgan demak 4 taqsim maxrajni o'zi. Hop. Endi bu yerda demak 2 qavsdan tashqariga chiqadi. 2 umumiy ko'paytiruvchi sifatida chiqaradigan bo'lsak 2010 ko'paytirilgan 2016 qo'shilgan demak 4 ta 2 ga bo'laradigan bo'lsa 2 chiqaradi. Maxrajda demak 2010 ko'paygan 2016 qo'shilgan 2. Bu yerda qavslar bilan demak maxraj qisqarib ketdi. Demak 2 degan javobni o'zini olamiz. Hop, agar mabodo misolda mohiyatini tushungan bo'lsangizlar, mana shu joyini o'ziga hattoki 2 ni chiqarib ketib, shunchaki qisqartirib olish orqali, demak, 2 degan javobni chiqarib olsak ham bo'ladi. Ya'ni men bu yerda faqat 2020 ni 2 ko'paygan 2010 qilib, men bu yerda birozgina ortiqcha ish qildim. Ya'ni bu misolni maktab o'quvchilari ham ko'radi. Maktab o'quvchilari ko'rgan vaqtda qanday bu narsa sodir bo'ldi degan savol bo'lmasligi uchun shunaqa ishlarni olib bordi.